Yo, assalomu alaykum barcha Zoom sizlarga yangi epizodimga xush kelibsizlar. Bilaman ancha vaqtga qachon video chiqara olmay qoldim. Bu uchun hammalardan uzr so'rayman. Xudo xolasa bundan buyog'iga tez-tez video chiqarishga harakat qilamman. Xo'p, bugungi epizodimizda sal boshqacharoq bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? Orada sayohat qilib kelgan paytimda zo'r ideya keldi. Ya'ni qanaqa o'zi ko'p davlatlarda bo'lmaganman. 12 ta o'sha davlatda bo'lganman. Shu bo'lgan davlatlarimdagi qaysi aeroport menga ko'proq yoqdi? Bu qanaqa kriteriyalarga asoslangan bo'ladi? Bu birinchisi udobni, ya'ni qulaylik jihati, i ikkinchisi chiroyliligi. Qani boshladik. Beshinchi o'rindan boshlasak, beshinchi o'rinda City of Music nomi bilan mashhur bo'lgan Vienna shahrining Vienna International Airport'i, ya'ni beshinchi o'rinda mani egalladi. Nima uchun 5-chi o'rinda? Aeroport katta emas, kichkina, lekin shunga qaramay hamma qulayliklari bor ichida. Eng muhimi odamlari muomalali, o'sha ishlayotgan staff muomalali. Agar sizga qanaqadir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, siz o'sha vaqtini bemalol siz uchun ajratishi mumkin. Aeroportda ichida barcha qulayliklar bor, o'sha kiyim do'kon yoki yeb ichardan tortib masjidgacha. Siz bemalol kirib o'sha masjidda namoz o'qib bemalol yana safaringizni davom ettirsangiz bo'ladi. Hop, 4-chi o'rinda bu Amsterdamning Schiphol aeroporti. Bu siz iloji yo'q. Menga juda ham yoqadi Schiphol aeroporti. Aeroport Avstriyaniki qaraganda biroz kengroq. Aeroport bilan manda shu Schiphol aeroporti bilan manda bitta zo'r anomali kulgili voqea bor. Uni Xudo xolasa bir keyingi videoda gapirib berarman. Aeroport ichida barcha qulayliklar bor. Magazin, supermarket, ya'ni siz Amsterdam sentrida topadigan supermarketingizni o'sha aeroport ichida ham topasiz. Bu degani barcha qulayliklar bor. O'sha shaharga borib kelishingiz shart emas. Nimadir qolib ketgan bo'lsa yoki olmoqchi bo'lsangiz, nima kerak bo'lsa aeroport ichida bor. Bu menda hozir 4-chi o'rinda. Xo'p, 3-chi o'rinda bu Malayziyadagi Kuala Lumpur International Airport. Bu nima uchun 3-chi o'rinda? Bu atelni tema, chunki men o'zim Malayziyada o'qiganman. Bu aeroportda juda ko'p marta bo'lganman. Bu aeroportni bitta katta plyusi, siz aeroportni o'zidan turib bemalol shaharga metroda borsangiz bo'ladi. Misol uchun boshqa joylarda unaqa emas. Misol uchun Amsterdamdagi o'sha Schipholda yoki Avstriyadagi Vienada yoki boshqa aeroport, даже Istanbuldagi aeroportda ham unaqa emas. Avtobusda ketasiz, shaharga bormoqchi bo'lsangiz. Malayziyadagi siz primo shaharga metroni o'zida arzon narxda yetib olishingiz mumkin. Sizdan talab qilinadigan narsa pulni almashtirasiz ringgitga i ketaverasiz. Ikkinchi o'rinda Istanbuldagi Atatürk aeroporti, aeroport vabshe katta, buni Istanbulga borganlar biladi, slishkim katta aeroport. Endi man bo'lgan aeroportlarni ichidagi eng kattasi shu deb o'ylayman, yana bilmadim. Aeroport ichida nima deydi, bu gate'dan bu gate'ga yetib olgunizcha bilmayman, ancha vaqt oyoqlaringiz og'rib, charchab, даже nima deydi, normal energiya sarflab qo'yasiz, juda ham katta. Bu menda 2-chi o'rinda. Aeroport ichida barcha qulayliklar bor. Menimcha bu statistika bo'yicha top 10 talik kiradigan aeroport. Lekin menda 2-chi o'rinda nima uchun? To'g'risini aytsam, menga muomalasi yoqmagan. Menda bitta voqea sodir bo'lgan o'sha aeroportda, shu anaqada Istanbulda. O'sha aeroportdagi stafflarni muomalasi вообще yoqmagan. To'g'risini aytsam, muomalasi yo'q desa ham bo'ladi. Lekin bundoq qarasa aeroportdagi xodimlar bu birinchi kelayotgan odamlar uchun turist bo'ladimi, o'sha kim bo'lsa ham mehmon bo'ladimi? Bu o'sha davlatni yuzi hisoblanadi. Bu yoqdagi xodimlar, ishlayotgan xodimlar. Ular mana bunaqa g'alati muomala qilgandan keyin sizlar bilan siz u davlatga to'g'ri kirgiz ham kelmaydi. Shunaqa manda shuni bo'lgan bir marta. Va nihoyat 1-chi o'rindagi aeroport bu dunyo statistikasida ham, mani statistikamdan 1-chi o'rinda turadigan aeroport bu listdagi Changi aeroporti Singapurdagi. Aeroport asliga hozir bitta ta'rif beraman. Aeroportda qayerga borsanglar gilam bor. Hamma yoqda gilam ana qilib qo'yilgan. Pilisosda aeroport tozalashadi. Aeroportda har doim tozalik, aeroport ichida sharsharasi bor, aeroportda ichida televizorlari sizga nima kerak bo'lsa, hamma qulaylikni topishingiz mumkin aeroportda.
ishonmayotganlar bo'lsa kirib ko'rishinglar mumkin. Google'dan bunday yozsanglar bitta aeroportni ko'ringlar va вообще tomingizga ketib qoladi. Bu aeroportda men adashmasam 2 martami bo'lganman. Bir marta Malayziyaga uchayotganimda, ikkinchi marta ham Malayziyaga uchayotganimda 2 marta bo'lgan ekanman. Transit bo'lganman, lekin transit bo'lgan holda aeroportdagi qulayliklarni ko'rib, ya'ni tom ketib qolgan. İyi kimde kim agar bu aeroportda bo'lgan bo'lsa gapimni tasdiqlashi mumkin. Kimgadir Dubaydagi aeroport yoqadi, kimgadir Istanbuldagi, kimgadir boshqa aeroportlar yoqar, lekin men bo'lgan 12 ta o'sha davlatda bo'lganman, shular orasida eng yoqqani bu menga Changi aeroporti вообще buf. Hozircha shular. Kimga agar qiziq bo'lsa, nima uchun aeroport to'g'risida video qotganligim, to'g'risini aytsam, menga juda ham yoqadi aeroportlar. Misol uchun kimdir dengizga borsa maza qiladi, kimdir yaxshi ovqat yesa, kimdir yoki nimadir qilsa maza qiladi. Men Malayziyada o'qigan paytim ham shu Gollandiyada ham shu aeroportga borsam maza qilaman. U yoqdagi odamlar, u yoqdagi atmosfera, kimdir shoshyapti, kimdir ovqatlanib o'tiribdi, kimdir nimadir bilan band. Samolyotlar uchib ketyapti, samolyot uchib ketyapti. Mana shunaqa holatni ko'rib qanaqadir dam olardim o'zim uchun. I menda misol uchun hech qachon problem bo'lmagan misol uchun 5 soat qolib ketsam, menga vaqt obqon o'ynamaydi, 10 soat o'sha bitta joy, o'sha aeroportda bilmadim qanaqadir mehrim boshqacha aeroportlarga. Shu uchun bu to'g'risi video qilishga qaror qildim. Agar sizlarga ham qanaqadir aeroportlar yoqsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Misol uchun 1 2 3 4 qilib yozsanglar ham bo'ladi, bemalol. Endi hammani dedi har xil to'g'risi. Xo'p, hozircha shular. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Xudo xolisa keyingi epizodlarda ko'rishguncha, tot sin siongiz.